Tarvuzni ham narxi tushib ketdi. Qovun o'g'irlaymizmi? Tarvuz o'g'irlaymiz. Ikkalasini olsak nima bo'ladi? Zo'r bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Bitta ko'shni bo'shatib keling. Ketdik paykalga. Yo'q, sen qol. O'zimiz bombardimon qilamiz biz. Sakin. Voh. Bugun bir maza qilar ekanmiz. Alo, o Pati jonim. Hali gaplashamiz. Voy onangdan gul. Nima qilasizlar hozir tarvuz narxi? Yer bilan bitta o'tgan paytda tarvuz. Nima qilardinglar? Shuni bir oz ham bo'lardi. Tarvuz mashina mashina tarvuz beradi. Anaga borsa borib bozorda 1 tiyinga qimmat bo'ladi. Nima qilasiz? Nima qilasiz?